Assalomu alaykum hammaga. Mana shu qo'limdagi kitobdan, yaxshi kitobdan kucha olib, ozgina fikrlarimni bildirib o'tmoqchiman. Hozir internet olamiga kirsangiz, o'zbek segmenti bo'ladimi, boshqa segment bo'ladimi? Bahs, munozara, bir-birini tanqid qilish, negativ fikrlar bildirish, qarama-qarshi fikr bildirish avj olgan. Internetga kirsangiz, xuddi dunyo bo'lak-bo'laklarga bo'lingandek. Bir inson yaxshi fikr aytsa ham, bir inson yaxshi qaror chiqarsa ham, bittasi bir yaxshi yangilik qilsa ham, unga qarshi nimadir tayyor turadi doim. Shunday bir islomda bir chiroyli gap borki, agarda kimda kim ikki inson bahslashib turgan bo'lsa, haq bo'lgan inson ham agar mayli men nohaqman, men yengildim bu bahsda deb gapirsa, demak unga jannatdan bir uy va'da qilingan bo'lar ekan. Mana shuni bahslashayotgan insonlar, oldin do'st bo'lib, keyin bahs munozara orqali dushmanga aylanganlar ham mana shu bir ibratli gapni, hadisni anglab yetsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana bir gap borki, Xudodan qo'rqqan inson bandasidan qo'rqmaydi. Agarda inson Xudodan qo'rqmay qolsa, demak, bandasidan qo'rqib, bandasiga yukunib yashashga majbur bo'ladi. Mana shu bir kitobdan olingan gaplardan to'g'ri xulosalar chiqarib, bir bahs munozaralarni kamaytirib, farovon hayot sari, ezgu kelajak sari, chiroyli kelajak sari harakat qilsak, menimcha yana maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana bir to'rtlik. Shunday bir yaxshi to'rtlikki, bu to'rtlik to'rt olam. Xuddi har bir satrga bir olam ma'no mujassam bo'lgandek. Zamona zo'rniki dedilar menga, tomosha ko'rniki dedilar menga. Muhabbatchi, sherchi so'radim qaqshab, manglayi sho'rniki dedilar menga. Tomosha zo'rniki dedilar menga. Zamona zo'rniki dedilar menga. Sheriyat esa manglayi sho'rniki dedilar menga. Hammaga rahmat. Fikrlaringizni izohlarda qoldiring, rahmat.